Men odamlarga doim shunday deyman. Keyingi safar kasal bo'lganingizda e'tibor beringchi, iymoningiz birinchi bo'lib doriga talpinadimi yoki Allohga? Qarang, Muso alayhissalom bir kuni "Yo Alloh, men betob bo'lib qoldim" dedilar. Shunda Alloh taolo u zotga "Bor, falon barg bor, o'sha bargdan ye" deb buyurdi. Muso alayhissalom borib o'sha bargni yedilar va shifo topdilar. Oradan vaqt o'tib Muso alayhissalom yana betob bo'lib qoldilar. Bu safar u zot nima qildilar? Tabiiyki darrov o'sha bargning oldiga bordilar. Bargni iste'mol qildilar. Lekin bu safar shifo topmadilar. Chunki bu safar u zot birinchi bo'lib Allohga yuzlanmagan edilar. Alloh taolo shunday marhamat qildi. Birinchi marta kasal bo'lganingda sen menga kelding. Shuning uchun men o'sha barg orqali senga shifo berdim. Lekin ikkinchi safar sen to'g'ridan to'g'ri sababga bording. Shuning uchun men seni o'sha sabab bilan yolg'iz tashlab qo'ydim. Alloh taolo bo'lmasa barcha sabablar o'likdir.